Achchiq ko'lda odam to'lib bo'libdi borku. Bahor keldi. Mana, hamma yog'im yashil bo'lishni boshladi. Endi Instagramda hozir hamma, manimcha, bitta bitta Tog'u dasht, gulzor bog'lar birga o'tgan. Mana shu qo'shiq trend bo'ladi. Endi hammani, manimcha, kanalida chiqib keladi shu qo'shiqlar. Eng achinarli joyi, mana, eng achinarli joyi, biza hali ham dam olishni bilmaymiz. Ming afsuski, mana bu мусор larni qaranglar. Mana bular eski мусор lar emas, eski мусор lar ham bor, lekin mana bu свежий мусор lar. Judayam ko'p joylar mana shunaqa ahvol bo'lyotibdi. Mana, неужели shu paketlarni olib chiqib ketish qiyin a? Shundoq yig'ib turib, mashinaga solib, u naryoqda мусорка ga tashlab yuborish shunchalik qiyinmi a? Qachon dam olishni o'rganamiz?